oltin chapli sanasida do'stlar, xudo xolasa biz poliyada ishlarimiz davom etkazyapmiz. Gilos ko'chatlarimiz bu yil xudo xolasa 90% ko'kardi. Gilosda yangi navlarda ko'karish juda katta muammo edi. Xudoga shukr, buni yechimi ham topildi. Mana do'stlar, har bittasi mana 100% ko'kardi. Mana bulari ham, mana bu qo'tonlari, narigi qo'tonlari ham. Qaranglar, giloslar bugun xudo xolasa ichida o'tlarni olib poliyalarni tozalayapmiz do'stlar. Laklarni bosamiz, xudo xolasa Farg'onalik bog'bondan zo'r gilos navlarini sotib olishlaringiz mumkin. Qaranglar, bir qarich bo'ldi pindilarimiz do'stlar. Kundan kunga o'syapti. Endi bunga xudo xolasa mayda 15larga borib suv beramiz. Ungacha mana shu o'tlarni yulib, dog'lar berib turamiz. Ertaga bunga ximikatlar chechamiz, shiraga qarshi. Mana shu chiqarayotganda shira ko'p tushadi. Yana vitaminlar bor, ulardan sachamiz. Zo'r qilib xudo xolasa noyabr oyiga obunachalarimga yetkazib beraman. Ko'chatlarni baquvvat qilib do'stlar, lakni bosamiz. Mana. Xudo xolasa hamma qo'toq shu bergi qo'toqlarni ham mana 100% ko'karadi ko'chatlarimiz. Sog' bo'lasizlar do'stlar. Sog' bo'lasizlar.